Xo'p, aziz yurtdoshlar, ko'pchilik mendan jack mashinalar reklama qilasan, unga zapchas yo'q, одноразовый mashinalar ko'rsatyapsan deganlar uchun bugun Toshkent Motors avtosalon jack rasmiy dileriga keldik. Qani jack mashinalarga qanaqangi zapchaslar bor ekan? Videomiz shu haqida bo'ladi qisqacha, negativlar uchun. Assalomu alaykum. Charchamasmi aka? Savollaringiz yaxshimi? Xo'p, aka savol tug'ilyapti. Bizni obunachilarimiz bilasiz, har doim chiqarib o'tamiz, mashinalarni obzor qilamiz. Zapchaslarini ko'rsat, har doim korobkalarni ko'rsatasizlar. Yo'q, одноразовый degan odamlar ham bo'lyapti. Shunga bir zapchaslar ko'rsatib yuborasizmi? Farruxbek, buna. Zapchaslarimizni ko'rsatib yuborasizmi? Ha, u kishi ko'rsatadi. Farruxbek ismlari. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, do'stlar, mana bu yoqda. Assalomu alaykum. Qanday, sog'lar yaxshimi? Assalomu alaykum, hurmatli Toshkent Motors'ning qadrli obunachilari va kuzatuvchilari. Xo'p, bugun Kamol akamiz kelibdilar aka. Yana bitta so'rashib qo'yaylik. Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi aka? Qarang. Xo'p, mashinalaringiz ko'p, jack 5-6 xil mashinalar bor. Shunga zapchaslar bizni obunachilar so'rayapti-da. Bormi o'zi? Qanaqa zapchaslar bor? Xo'p, obunachilar, mana hozir bitta-bitta sekin-sekin qisqacha obzorlarni qilamiz. Mana ko'rib tursa, biz 6 yildan beri Toshkent Motors jack, BAV, Faton, BYD'ler, deyarli barcha turdagi elektromobillarni savdosi bilan shug'ullanamiz. Shunga yarasha biz Toshkent Motors ham BAV'da yoki boshqa jacklarni zapchasini so'raganlar uchun avtosalonimizga yaqindagi yangi partiyasi kirib keldi. Sizlarga hozir qisqacha obzor qilib tushuntirib beramiz. Keling. Xo'p. Ya'ni mana shu ko'rib turganimiz shu hozirgi mashinalarga. Bu hozir yangi kelgan partiyasi, bu yoqda skvatimiz ham bor. Mana misol bitta ko'rsatamiz, bu G7. Eng ommabop bo'layotgan hozirgi sedanlarimizdan biri. Mana hozir shuni bitta zapchasini ko'rsatamiz. Yoninglarda. Mana bular nimani aka? Endi bu hozir aytib o'taman. Unpacking qilamiz mana. Stoffar asari. Olamiz. Pakovkasi bilan. Ha. Wo. Ko'ryapsiz, mana o'ng tomon stoffarasi bir xil. O'ziniki jackni zavasi. Ya'ni bu jack G7 ning orqa farasi, to'g'rimi? Stoffarasi. Orqa o'ng tomon stoffarasi. Ya'ni kuzovdagi qismi. Xullas, detallarni barchasini topib berasiz. Bor, muammo yo'q. Yana nimalar bor? Endi do'stlar, motor xadovoyiga 3 yil garantiyalar qilib berishyapti. Keyingisi mana misol uchun amortizator. Xadovoy zapchaslarimiz zapchasi amortizatori. Jack G7 ning old amortizatori. Ha, amortizatorlarga top kelib qo'yishibdi. Misol uchun bittasi bu yoqda Jack Sunray'da orqa stoffarasi. Jack Sunray'dagi ham dashbordi. Hammasi bor. Mikrofon bor. Yana bitta ochamiz, bu farasi. Xullas, hammasi zapchas, tushunarli. Hammasi zapchas bo'ladi. Mana bu yoqda ham bitta ochib ko'rsatamiz. Mana ko'rib turibsiz. Misol uchun mana hammasi jackda o'zining zavasi qo'y. Jack Motors. Motor prikladkalariga chop. G6 zapchaslari. Mana G6 ni передний колодкасi bor. Buni ham ochib ko'rsatamiz. Ko'rib turibsiz jack. Mana do'stlar. Do'stlar, yana nima kerak? Mana kolodkalargacha olib kelib qo'yishibdi. Endi menimcha negativ bo'lmasa kerak, realni mashinalarga javob berishyapti. Mana oddiy misol detal. Bu ham? Bu nima? Mana ko'rib turibsiz, G7 ni orqa stof anaqasidagi uzun farasi. Ko'rasizmi? Ha, bu yonib turadi, bu. Mana, ona G7. O'shaniki bilan bir xil o'zini. Mana bu yerda ko'ryapsiz, hammasi jackda o'zini. Qarang, emblemalarini yozib qo'yaylik mana. Jackniki, как положено yozilgan. Ya'ni mana dvorniklarga mana zavodskoy dvorniklarga chop kelib qo'yishgan. Dvornik mana galovka prokladkalari hamma narsasi bor. Qachon mana olib kelib qo'yishgan. Endi mana главный motor xadovoyiga garantiya beryapsizlar, to'g'rimi? Misol mana Jack G7 ga 3 yil yoki 100 ming probegacha garantiyasi bor. Jack M3 ga, Jack M4 ga, mikroavtobuslarimizga 1 yil yoki 24 ming probegacha garantiyalari bor. Shu boyagi berilgan garantiya ichida biror nima bo'lib qolsa tekinga sozlab beriladi, to'g'rimi? Mana misol endi klientlarda har xil gap bo'ladi-da. 3 yil ichida motor, korobka, zadniy voz. Endi mikroavtobuslarda, bu yengil mashinalarimizda korobkasi bilan motorga. Endi bunda qanaqa holatda? Misol gaz qo'ydirdi deylik boshqa joyda. Bitta oddiy misol, gaz polibon hamma qo'ydirdi. Boshqa joydan qo'ydirdi, lekin ular qanaqa turdagi zapchas qo'ygan boshqasini biz bilmaymiz. Shuning uchun agar gaz boshqa joyda qo'ygan bo'lsa, garantiya yo'q. Ha, o'zimiz servisda qo'ydiradigan bo'lsa, garantiyasi bor. Tushunarli. Oddiy misol. Kamol aka, mana boshda birinchi kelib so'radingiz, bu nima dedingiz? Bu eng nima deydi, ommabop so'rovlarga binoan biz olib keldik Jack M3da bari. Mana ko'rib turibsizlar, barda ham bitta obzorcha qilib berasiz. Ha, M3da bari yo'q, to'g'rimi? Mana M3da o'zidek ozgina kichkinagina joyi bo'ladi, xolos. Endi bunda mana bar Jack M3 ga.
Piyoda kurusturuz. Hani bark nimetlerle kılıngan. İyi bundan taşıkarı. İki de batı sekenlik. Ham USB ham Type-C portları. İyi bana telefonda koyuşun. Joylar yan. İyi bana zamanı hafta millet bir sene. Orka tamamen diyeyim. USB portları buladık ki. Ha. Ha. Daha önce orkalar yan koyuyor. USB abişini iyi Type-C'ler yan bu. Piyoda ham bu kujun ne? Yapıyor lan. Adrela. Uzun ikine bu da korsatı koyalım. Uzun ikine bu da korsatımız. Xo'p, mana ko'rib tursak, kichkinagina, deyarli hech narsa sig'maydi bunga. Buning ustiga shunday plot tushadi, hech qanaqa yog'inlik kes, yog'inlik kesgan narsa bo'lmaydi. Ustiga shunday qo'yasizlar, faqat simlarini ulab qo'yasizlar prokuraturaga. Tamom, shu bilan ishlayveradi. Tushunarli. Xo'p, endi bu tomonda skladimiz ham bitta ko'rsatib o'tamiz. Bu yoqda ham boshqa turdagi zapchaslarimiz bor. Qani ko'raylikchi. Mana bu yangi kelgan partiyamiz, mana bu korobkasi. Ha. Xitoyda mana shunaqa upakovkada keladi, to'g'rimi? Shunaqa upakovka bilan keladi. Tushunarli. Xullas, do'stlar, endi muammo bo'lmaydi, bahona topish yo'q. Bemalol mana sinovdan o'tgan mashinalarni zapchaslar bilan tanishtirib o'tyapmiz. Bu yo'q mana hozircha bu kichkina sifatimiz, kattasiga ham yaqinda borib video qilamiz. Xo'p, bu yoqda mana Jack M4 ga chixol. Bu yoqda mana poliklari. Ko'ryapsizmi mana temirli qilib, mashina qilib qilingan. Xo'p, bundan tashqari mana bavga ko'pchilik so'raydigan narsa. Ha, driver kontrollerlari ham bor. Bu yerda mana bunaqangi. Ha, bu ham shu chashkalarni ham hammasini olib qo'yibdi. Ko'rib tursiz, hammasi. Pachivnik ana u yoqda ko'rsatish mumkin. Bitta ko'rsin. Xo'p, do'stlar, mana bu yoqda pachivniklargacha olib kelib qo'yishdi. Xo'sh, mana misol ko'pchilik olgan bizdan bav, bavlarda stok faralari. I, bu yoqda mana tem, ya'ni barta o'ylarimizni pachivniklar deyarli barcha detallar shu yerda. Ko'rib tursiz mana generatorlar, poршенlar. Bu yoqda mana deyarli barcha jaklarimizni kolodkalari. Tushunarli. Bunisidan bor, har xil jasdan bor ekan. 3 xil, 4 xil. Mana misol oddiy bir kit bavga. Mayda detallari ham bor. Mana spoilerlar, bu yoqda mana jak yemishdi, kapoti ham bor. Kuzovlargacha olib kelib qo'yishdi do'stlar. Xo'sh, bundan tashqari mana bu yoqda laboy. Oddiy misol uchun laboyda tosh teksa sinib ketadi. Mana laboylargacha tayyor. Upakovkada turibdi. Mana resurslari, M3, M4, bu yoqda mana jak sanali zapchaslari, remlargacha bor ha hammasi. Mana bu yoqda kontrollerlar hammasi. Mana bu yoqda ham. Mana ko'rasiz, sep mana oddiy. M3 ga sep. Jak M3 ga sep ha? Sep, chunki motor sep. Ko'rib turibsizlar, bu yoqda mana jak G8 zadni bamperlari. Deyarli barcha zapchaslarimiz bor. Bemalol pastdagi raqamga aloqaga chiqib, barcha turdagi mashinalar zapchaslarini zakaz qilsanglar bo'ladi. Yo'qlar zakaz asosida, borlari qo'ldan kelgancha analizlar qilib beramiz sizlarga. Viva, Yetislami, Teslami, boshqami, barcha turdagi elektromobillar, benzinli, gibrid hammasining zapchaslarini sizlarga xudo xolasi qo'ldan kelgancha yetkazib berishga harakat qilamiz. Xo'p, Farg'onadagi mana Jack mashinalarning barchasi bor. Bor. Hammasiga zapchas bor. Ko'rsatdik gap isboti bilan. Endi nomer qoldiramizmi bironta qiziquvchilar uchun? Jack, Buff, boshqa turdagi minivanlar, mana ko'rib tursa BYD-lar, deyarli barcha turdagi mashinalarni zapchaslarini Tashkent Motors'dan xarid qilsangiz bo'ladi. Bularning narxlari, qanaqa sifatliklari, turlari haqida ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, pastdagi raqamga aloqaga chiqsangiz, o'zimiz chiroyli qilib tushuntirib beramiz sizlarga. Yo'q zapchaslari, masalan, har xil holat bo'ladi, bir xizmatdan bo'lmay qolishi mumkin. Ularni ham bir hafta, 10 kun ichida tez aviareyslar bilan olib keltirib beramiz. Ya'ni boshqa model, bu yerdagi boshqa modellarga ham olib kelish iloji bor. Xuddi shunday. Do'stlar, menimcha hammaga bir manfaatli, foydali video qildik. Sizga kattakon rahmat. Rahmat aka. Do'stlar, bitta like bosib qo'yamiz. Jack olaman degan zapchas izlab yurgan do'stimizga tarqatib qo'yamiz. Ket. Xo'p, Kamoldin aka, mana ko'rib turibsiz, bekorga biz inomarkalar qatorida to'xtamadik. Mana bu yerda Mercedes Maybach mashinamiz, keyin ikki xil mana Range Rover mashinasini ikkita bir xil pozitsiyadagi shu crossover mashinalari turibdi. Keyin mana shu crossover yonida Jack mashinamiz, qarang, qanaqangi bir chiroyli inomarkalar qatorida turibdi. Bu yoqda mana ko'rsatib o'tsangiz bo'ladi, bemalol Rolls-Royce mashinasi turibdi. Rolls-Royce do'stlar. Ana bo'lmasam. Endi fokusimizni ko'proq shu aytib o'tganimdek Jack G6 mashinasiga qaratsak. Ahamiyatli tarafi shundaki, to'g'ri, bu mashinamiz bularga nisbatan qimmatbaho emas, lekin bular bergan komfortlikni, bular bergan shu yo'l bosib o'tish rasxodlarini undan anchagina kam ekonomik holatda yurib beradigan avtomobil ekan. Yeah.
Hop dostlar, maşinanın turuşu nima deyapti? Вообще дерзко ishlab qo'yibdi lekin oldlarini. Hop. Assalomu alaykum, Behzod aka. Sachmayapsizmi? Sog'lar yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Xo'p, assalomu alaykum yana bir bor barcha aziz yurtdoshlar. Bugungi videomizda bizning qahramonimiz Jack GS6 crossoveri bo'ladi. Qani Behzod aka, o'zingiz bitta mana obzorini yoritib berishda xarakteristikasini yoritib berishda o'zingiz yordam bersangiz. Xo'p, assalomu alaykum yana bir bor Kamoliddinuz kanalini kuzatuvchilari. Mana bugun o'sha aytib o'tganlaridek, yonimizda turgan Jack GS6 mashinamizni to'liq obzorlarini, uning xarakteristikasi va narxlari, sotib olish eng asosiysi, sotib olish usullari haqida gaplashib o'tamiz. Biz bekorga mana tabiat qo'yniga olib chiqib, tabiat qo'yni obzorimiz boshlamadik. Ko'pchilik misol uchun shaharda ko'rgan yoki salonda ko'rgan bo'lishlari mumkin. Bu mashinamizni ko'proq ahamiyat tortish uchun biz tabiat qo'yniga olib chiqib, syomka qilishni qaror qildik. Maqsad shundaki, shaharda ham misol uchun ko'pchilikning talabida bo'lgan mashinani rangi bu qora va mukri ranglari. Lekin oq ham anchagina chiroyli. Shuni biz xalqqa yetkazish uchun oq rangini olib chiqdik. Haqiqatan do'stlar, kommentariyada fikrimizni yozib qoldiramiz. 10 dan 0 gacha deydiku. O'zimiz izohini qoldiramiz. Haqiqatan tabiat qo'ynida vobshe chiroyli ko'rinyapti. Bemalol yozishlari mumkin, biz xafa bo'lmaymiz. Chunki har bir yurtdoshimiz fikrlarimiz uchun qaror va qonun. Gap yo'q. Xo'p. Podvizkalarga keladigan bo'lsak, birinchi o'rinda mana tog'li yo'llarga, o'zimizning viloyatlik aka-ukalarimizga juda ham mos tushadi. Balangina, o'nqur-cho'nqurlarni bildirmaydigan mashina ekan. Xo'p, oldi tarafidan kelamiz. Qani oldida qanaqangi farlar bilan jihozlangan? Xo'p, mashinamizni mana oldi fara qismlari poli led bilan ishlangan. Bu yoritib turadi, bemalol qorong'ida ham chiroyli tarzda ko'ringan holatda. Keyin pastida ham ko'rsatib o'tsangiz bo'ladi. Alohida faralari bu har bitta pavorotchi yoqib turib, kech paytda qayrilganda o'sha qaysi tomonga qayrilmoqchi bo'lsangiz, shu tomoni faralari yoritib, yana ham sizga qulaylik uyg'otadi. Ya'ni burilib yoritib beradi. Shunday aka. Gap yo'q. Oldida 360 kameralarga ega, o'zining rishotkalari ham ajoyib. Ko'rishimiz mumkin. Endi ichidan tavsiya beramiz, setkani ham qo'yishdi, chunki pashcha mashinalar kirmasligi uchun. Shunday aka. Xo'p, balonlarga kelamiz. Balonlari 18 radiusli quyma alyuminiy diskadan iborat, zavodskoy o'zini yumshoq balonlar bilan chiqqan holatda aka. Kumpon balonlarda jihozlangan. Diskvi tormozlarda jihozlangan. Xo'p, orqasi ham xuddi shunday. Do'stlar, ko'rishimiz mumkin. Xo'p, aka men ma'lumot o'rnida aytib o'taman. Jack mashinalarining xadovoylari va motor qismlari shu Yaponiya Toyota firmasi bilan Sanisi holatda, endi to'liq Toyota da emas, o'sha bilan Sanisi holatda ishlanganini hisobiga bu mashinalarimizni ham shu xadovoy qismlari Toyota mashinalari singari juda ham yumshoq holatda aka. Mashinamizni motor qismi, ya'ni uni yuragi hisoblangan joyi, mana ko'rsatib o'tsangiz bo'ladi. Hozir bu o'zini zavodskoy changlari bilan turibdi, yangi mashina, 0 probekda. U mashinamiz. Mana lekin necha baho do'stlar? O'zini shu nima deydi, damkratlari bilan jihozlangan, qo'lda qiynalib ochib o'tirmaysizlar. Misol uchun mashinamizning motori hozir aytib o'tsam, bu 1.5 turbina motorda, ot kuchi 174 ot kuchiga ega. Tushunarli do'stlar, akkumulyator, motor, turbina ko'rishimiz mumkin bu yoqda. Shu jetkislari ko'rishimiz mumkin tormozga, dvornikka. Hammasi tushunarli, konditsioner, ABS tormoz, hammasi bor. Xo'p, Kamoliddin aka, men yana bitta qo'shimcha ma'lumotini aytsam, mashina 80 benzinda yurmaydi. Nimaning hisobiga? Chunki sifati kam, sifati past bo'lgani uchun. Keyin hozir o'zimizda yurt O'zbekistonda ham, boshqa davlatlarda ham 80 benzindan ko'p foydalanishmayapti. Bu ma'lumot o'rnida aytib o'tib ketaman. Mashinamiz shu uchun to'laqonli 92 plus benzinda harakatlanadi. Yoki propan. Yokida propan tushadi. Mashinamizga bemalol propan gazlarini ustanovka qilib o'tsa bo'ladi. Juda ham yaxshi. Rasxodi qancha bo'lyapti yuziga? Xo'p, yuziga mashinamizning rasxodi 8.5-9 litrgacha. Keyin agar mashinada cruise control bor, bemalol uzoq yo'lda harakatlanganda kurs kontrol yoqib qo'yib harakatlansa undan ham kamroq, misol uchun 5.5-6 litrgacha ham tushishi mumkin. Ekonom qilsa bo'ladi. Tushunarli. Xo'p, orqa tarafiga keladigan bo'lsak, Kamoliddin aka, orqa holatlari mashinamizni ko'proq uzoqdan qaraganda BYD mashinalarini, ko'rinishlarini berib turadi. Sababi shundaki, faralari polni BYD faralariga o'xshaydi. Va keyin orqa holatlari mana bu element shu BYD da bor. Kiyada ham bor, to'ppa-to'g'ri. Keyin mashinamizni bagaji elektrik holatda ochiladi. O, do'stlar, bu yerda katta bagaj bor ekan-ku. Shunday. Ko'rishimiz mumkin. Bagaj holatlari anchagina keng. Mana zapaska balonlari o'zini, zavodskoy zapaska baloni. Agarda shu aytib o'tganimizdek propan kimdir ustanovka qilmoqchi bo'lsa, shu yerga zapaska balonning o'rniga bemalol bitta tabletka propanni ustanovka qilib qo'ysa bo'ladi. Yaxshi. Xo'p, bu yerda shtorkalari ham bor ekan, bunday tortib, bu yerga qistirib qo'ysangiz, ya'ni ustiga ham dokument, shunaqangi narsalarni yangi yuklarni bemalol qo'yib ketsalar bo'ladi aka. Juda ham yaxshi, uni ko'rishingiz mumkin pastga. Jihozlar bu yana pastga ham tushadi, bilasizmi? Shunday. Pastga ham tushadi. Agar propan qo'yaman desangiz, tagida katta joyi bor.
Xo'p. Kamoliddin aka, bu elektrisiy bo'lganini hisobiga ko'p mashinalar misol uchun yopilganda kimdir odam bo'ladimi yoki yosh bola yuk bo'ladimi? Yopib qolishi mumkin, lekin bu mashinada unaqa emas. Qisqa olmaydi. Qisqa olmaydi. Men ko'rsatib o'tishim mumkin. Men misol uchun yopdim, keyin yonda turman, tegdi-yu qaytdi aka. Bu shu to'g'ri, eng rusumdagi, eng oxirgi rusumdagi elektromobillarga yoki da shu benzinli mashinalarda bor funksiya. Yapıyor dostlar. Hazırda en trenddeki funksiyonlar barçası bor desek bo'ladi. Orqada dvorniklar bor. Xo'p, bu yerda ham stop faralar bilan jihozlangan. GS6 mashinasini yana ham bir ajralib turadigan xususiyatlari shundaki, agarda qo'lingizda kalit bo'lsa, aka, bemo oyog'ingiz bilan shunaqa harakatlanganingizda bagaj qismi ochiladi. Ha, ochib beradi. Shu yerda yana bir eslatma. Mashinamiz kuzovlari anchagina qalin tarzda ishlangan va atsinkovkali, ancha yilga chida beradigan, zanglamaydigan, chirimaydigan. Keyin mashinamizning o'zi zavodchisi bir sloy shunkalari mavjud. Mana bu yerga ko'rsangiz bo'ladi aka, o'zingiz urib ko'rsangiz ham, anchagina baquvvat kuzovlari. Do'stlar, haqiqatan. Do'stlar, eng baquvvat kuzov deb bemol aytsak bo'ladi hozirgi kunda O'zbekistonda. Siz urmayapsan, ha, aldayapsan, deganlar bo'lishi mumkin. Keyin bir marta ushlab urib ko'rsa ham bo'ladi. Shunday aka. Xo'p, do'stlar, salon qismiga o'tamiz. Xo'p, eshik abshkani ko'radigan bo'lsak, mana bu yerda baklashkalarni ham qo'yib qo'ysak bo'ladi, qo'shimcha narsalar. Koja, polni qo'lingiz tegadigan joylar barchasi koja. Va pasti yaxshi plastik, qirilib chizilib ketmaydigan, kobaltikiga o'xshagan qirilib chizilib ketadigan plastik emas, yaxshi sifatli plastik. Xo'p. Qani o'zingiz boshlang. Kamoliddin aka, mana siz eng asosiysi, misol uchun mashinada o'tirganingizda sizni eng kutib oladigan narsasi bu sidenalari, anchagina yumshoq, sportivni sidena. Uzoq yo'lda ham, yaqin yo'lda ham anchagina zo'r xizmat qilib beradi. Keyin yana bir funksiyasi uni ruli. Bu mashinamizning ruli uchlilik gidravlika, ya'ni elektrik rul, anchagina yumshoq, bitta barmoqda ham, bitta qo'lda ham bemalol boshqarib haydab ketsa bo'ladi. Rulda bor funksiyalari cruise control, climate control shu funksiyalar mavjud. Bemalol foydalanib, uzoq yo'lda ham, yaqin yo'lda ham harakatlansa bo'ladi. Keyin buni yana ham bir ajralib turadigan joyi jihati desak ham, mashinamizda Android monitorlari tablosi bilan splashnoy holatda qo'shilgan, alohida emas, bitta holatda shu ko'rib turibsiz. Juda ham bu o'zgacha chiroy bag'ishlab turibdi salonning ichiga. Hozirgi kunda bu trendda bizga. Trendda deb aytsa ham bemalol bo'ladi. Juda ham ko'p inomarkalarda mana shunday chiqaryapti. Ya'ni bu qulay degani. Qulay. Deflektorlari mana o'sha Yevropa dizaynida ishlangan deflektorlari. Keyin bu yerda o'sha climate kontrollari ham mavjud. Sensorli, bular knopkali, oddiy knopka emas, sensorli. Shu skorost datchiklari, joystikli, o'sha BMW mashinalarida bor, ko'pchilik bilishadi. BMW mashinalari singari. Pastikachiklari aka, bu mashinamizni barlari juda ham bejirim holatda, barida xalatliklari ham mavjud. Gap yo'q do'stlar. Ko'rsatib o'tsangiz, mashinamizni pulti mana bunaqa holatda. Chiroyli o'zgacha ekan. Xo'p, pastda ham joylari bor narsa qo'yish kerak bu yerda, 5-provodnoy zaryad. 5-provodnoy zaryadchilar mavjud. Xo'p, bu yerda aka, men ko'ryapman, sidenalari elektronli ekan, даже yonboshdagilar ham. Har tomonlama elektronli. Keyin Jack GS6 mashinasini boshqa jacklardan ajralib turadigan jihati bitta, u sidenasida sidena pamyatlari mavjud. Misol uchun abduv agagreflardan tashqari bu mashinamizda 3 xil rejimi qilib qo'ysa bo'ladi, sidena pamyatlari mavjud. Tushunarli. Xo'p, start stop sidena pamyat. Tushunarli. Endi mana hozir o'zingiz juda ham qulay o'tiribsiz, to'g'rimi? Shunday aka. Qani, bo'yingiz nechi? Bo'yim 1.70-1.75 atrofi. Bo'yingiz 1.75 atrofi. Orqaga shunday o'taylik qani. Qanaqangi ashushena. Do'stlar, mana o'zgartirganimiz yo'q. Xo'p. Aka, mashinamiz misol uchun ancha kengchi. Maza qilib o'tirib ketsangiz bo'ladi, misol uchun. Oldinda ancha joy bor. Qolmaysiz. Haydovchi ham bemalol o'tiradi, siz ham bemalol keng o'tirasiz. Bu mashinani misol uchun keng o'tirsa ham, to'g'ri o'tirsa ham ketadi deb aytadi ko'pchilik. Bu aslida xato narsa. Mashinaning ichida keng o'tirish kerak, sababi uzoq yo'lda ko'pchilik ba'bir mashina olgandan keyin uzoq yo'lga chiqiladi. Bu uzoq yo'lda as qotadigan narsa hisoblanadi. Mana bunisiga nechi bor? Bu yerda mana shu patiskan chik joylari ham mavjud aka. Qo'lingizni qo'yib stakanlar qo'yib, kofelar ichib ketsa bo'ladi. Xo'p, mana orqa ko'rinishidan ko'rishingiz mumkin va orqalarga ham deflektorlari bor, pazaratchik joylari, yuz portlari. Keyin mana bu yerga e'tibor beramiz do'stlar, o'rtasi. Ha, dongalak deydi ko'pchilik, dongalagi yo'q. Bemalol misol uchun 3 kishi orqada qisilmasdan erkin holatda ketsa bo'ladi aka. Tushunarli. Xo'p, yana bitta e'tibor beradigan joyimiz, ko'rishimiz mumkin, luklar, polni panoramli luk. Lukimiz ham bo'lganda yarmigacha ochiladi. Ko'rishimiz mumkin. Xo'p, orqalari ham xuddi shunday. Hech qaysi elementi, ya'ni materialda ekonom qilinmagan, yumshoq materiallar bilan, kojalar bilan jihozlangan. Xo'p, mana orqa mono qosh deydimi? Mana bu trend fanolarda, stop faralarda juda ham ajoyib kechqurun, juda ham shikarni chiroyli ko'rinadi. Xo'p, Behruzbek mana prinsipi barcha ma'lumotlarni aytib o'tdi, keraklilarini. Shunday.
aytmagan esimizdan chiqqan ma'lumotlar bo'lsa o'zingizga chiqaveradi. Shunday, pastda nomerlarni abzatini qoldiramiz. Xudo xolasa, ma'lumotlarni yana ham to'liq ravishda berib o'tamiz, agar qanaqadir qiziqarli savollari bo'lsa. Narxini aytmadik-ku buni. Aka, shu joyini yaxshi ushladingiz. Ana endi shu mashinasi haqida ma'lumotlarni aytib o'tdik. Asosiy joyi, boshlab eslatib o'tdik. Mashinamiz narxi hozir kunda shu rasmiy dillar bo'lganimiz hisobiga eng arzon ravishda 330 million so'm qilib belgilab qo'ydik. Bu mashinamiz to'rt xil rangi bor. Oq, qora, mokri va jekektida, shu mokridan yana ham ochroq sveti. Ikkinchi, keyin mashinamizni bemalol naqdga emas, avtokredit, leasing orqali ham bemalol xarid qilish imkoniyati mavjud. Masalan, uchun avtokreditga boshlanish 30% yoki agarda oliy ish haqqisi bo'lsa, oliy ish haqqi bo'ladigan bo'lsa, bemalol boshlanish 15% to'lovini qilib turib, mashinamiz avtokreditga 5 yilgacha bitta pasport evaziga o'zlarining nomlariga chiqartirsalar bo'ladi. Do'stlar, mana 15% ham uje bemalol xarid qilsak bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, pastdagi nomerlarga bog'lanamiz. Xo'p do'stlar, mana Jack GS 6 ni ichida ketyapmiz. Voy, yopishtirib tashladi-yu sidenaga. Hey, hey, hey. Aka, bu mashinada qo'rqmasdan bemalol masa qilib o'tirsangiz bo'ladi. Yomon tortar ekan lekin. Mashinani xohlagan tezligingizda xohlagancha yo'lda ushlab tursangiz bo'ladi. Cruise control. Cruise controli bor, climat kontroli bor. Boy ko'rganingizda bemalol tez ketayotgan holatida bitta dozini to'xtatib ushlab ketsangiz bo'ladi aka. Gap yo'q, gap yo'q. Do'stlar, salonlar ham вообще olim miyaxki. Bexuzbek, mana siz mashinani haydab yuribsiz, qanaqa ashushayni? Aka, men masalan ko'rib turibsizmi, yurib ketayotgan yo'limizda o'zi anchagina yavali, mashina sekin o'tadigan joyda. Masalan, biz hozir abishni holatda tezlikda yuribmiz, 20-30 km/dami, 30-40 mi, 50 mi yuribmiz, lekin bildirmayapti yo'lni masalan, yavaligini yoki o'ng'irchoq qurib masalan, qishiq yo'llarni bildirmayapti aka. Ya'ni taqir tuqur yo'q deb. Taqir tuqur, ovoz yo'q, iki mana mashina hozir zavod bo'lib turibdi aka, biz bemalol past ovozda gaplashib turamiz. Motor tovushi ham eshitilmaydi. Motor ovozlari umuman eshitilmayapti salon ichiga. Ikki motor holati ham anchagina kuzufi bilan shunga qilinganini hisobiga bu aynan ayniqsa, misol uchun bemalol mazza qilib gaplashib ketsangiz ham, mana shuni eshitib ketganingizda ham o'ziga noqulay holat bo'lmaydi aka. Lekin razgon vaqti zo'r ekan, razgon vaqti. Ko'rsatsangiz bo'ladi, bitta bosganim uchun o'zi 100 tezlikka ko'tarildi. Umuman xavotir olish kerak emas. Mana misol uchun bu mashinamiz crossover. Crossover 2 motori 1.5 turbo motorda. Ko'pchilik motor obyomi kam yoki motori kichkina ekan deb o'ylashi mumkin. U juda ham noto'g'ri narsa. Turbo motor bo'lgandan keyin 1-2 dan baland yuqorilari o'zi bemalol misol uchun o'zini holati mashinani bemalol boshqara oladi. Yo'lda tez yurganda ham, sekin yurganda ham, ikki uzoq yo'lda ham. Ayniqsa mana misol uchun 2 turbo bo'ladimi, 1.5 turbo bo'ladimi, mashina hech qachon misol uchun qiynalib harakatlanmaydi. Ikki rasxodi ham qancha kam bo'lsa, shuncha kamroq bo'ladi motor obyomiga qaraganda. Buni o'sha bilaverishadiki, ko'pchilik haydovchilar ham bu anchagina kuchli motor hisoblanadi. Xo'p, rasxodi qancha bo'lyapti hozir? Rasxodi hozirgi paytda 8.5-9 litrgacha uzog'i shunaqa. Bu lekin cruise control mavjud mashinamizda. Bemalol misol uchun cruise controlga qo'yib, ekonomist holatda daje 5-5.5 100 km-ga endi 5-5.5 ga tushirib olib ham mazza qilib haydab ketsangiz bo'ladi aka. Hozir lyuk ochilgan, bu eng o'zbek xalqimiz juda ham yaxshi ko'radigan polni panorama lyukka ham ega do'stlar, muammosi yo'q. Mana past yarmigacha ochiladi, juda kattagina sizga tepada lyuk bor mana. Xo'p, bu yoqda konsollarga qaraydigan bo'lsak, juda ham eng zamonaviy stilda chiqarilgan. Mana bu yerda xrustalni elementlar ham bor, ko'rishimiz mumkin. Shayba juda ham qulay, mana yerda qaysida turganini ko'rsatib turadi. Qizilda yonib turdi, mana dida. Ko'rishimiz mumkin. Xo'p, bu yoqlari ham sensorni knopkalarga ega. Polni klimat kontrolni boshqaradigan tizimasi. Bunda besprovodnoy bor-a? Bor, bor. Orqasida do'stlar, mana besprovodnoy zaryadka joylari ham bor. Xo'p, do'stlar, mana yana ko'rishimiz mumkin, yana bir plus tomoni, hozir pavorotnikni yoqdingiz, to'g'rimi? Pavorotnikni mana o'ng tomonga yoqdim. O'ng tomon shu bakov kamerasi, ya'ni 360 kamerasini shu o'ng tomon kameralari mana ko'rsatib turibdi palasani, ya'nida palasani bemalol ko'rib turib, i bosmasiga harakat qilishni tushuntirib turibdi aka, bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Do'stlar, bakovga daje qarab o'tirmaysiz, mana shu yerda o'zida polni ko'rsatyapti. Gap yo'q lekin. Xo'p, do'stlar, mana shahar ichida ketyapmiz. Hozir derazamiz orqasi ochiq ekan, shuni yopsangiz, shovqin mana, shovqin o'chdi. Spokoyni bemalol past ovozda gaplashyapmiz, to'g'rimi? Bemalol eshityapmiz. Shumka значит 5 baho. Do'stlar, даже bizni mana gaishniklar ham сопровождат qilib polni yo'lda ochib beryapti. Albatta bu hazil. Do'stlar, har xil mashinalar ko'payib boryapti shaharda kundan-kunga. BYD Chazor,
Zikr. Yana bir balo. Jack. Mana biz Jack'ta ketyapmiz. Mashinamiz, misol uchun rasmiy yillari kirgandan keyin bu mashinaga obligatsiyani ko'proq yilga, masalan 3 yilgacha yoki 100 000 kilometrgacha garantiya qilib qo'yiladi. Jack GS6 mashinamizga ham xuddi shunaqa 3 yil yoki 100 000 kilometrgacha kafolatlari bor. O'zimizda servisimiz bor, o'zimizda zapchast magazinlarimiz bor. Agarda kimdir bu gaplarimizga ishonmasa, siz videolarimiz orasini bitta qidirib ko'rishsa, bundan oldingi yoki bundan keyingi videolaringizda siz bu haqida to'liq videolarni qilib o'tgansiz aka. Ha, ma'lumotlarni berib o'tganmiz. Xullas do'stlar, zapchastdan muammo yo'q, endi bahona qilishga muammo yo'q negativ chakalarimiz uchun. Mana garantiya bilan rasmiy dillerdan bemalol xarid qilishingiz mumkin. Do'stlar, videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, bitta-bitta like'ni bosamiz-da, Jack olaman degan do'stimizga shunoqqina tarqatib qo'yamiz. Sog'likda ko'rishguncha, xayr.